o'zbekiston respublikasi prezidenti tomonidan 2024 yil 20 fevral sanasida imzolangan 910 sonli o'zbekiston respublikasi ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun bilan ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirishlar kiritildi jumladan qonun bilan soliq kodeksining 159 moddasining 6 qismiga kiritilgan o'zgarishga ko'ra soliq organlarining sayyor soliq tekshiruvlari va soliq auditi natijalari bo'yicha qabul qilingan qarorlar ustidan tadbirkorlarning to'g'ridan to'g'ri sudga shikoyat qilishga doir cheklovlar bekor qilindi hamda sudga shikoyat qilish imkoniyatlari kengaytirildi shuningdek xo'jalik shirkatlari to'g'risidagi mas'uliyat cheklangan hamda qo'shimcha mas'uliyatli jamiyatlar to'g'risidagi va aksiyadorlik jamiyatlari va aksiyadorlarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonunlarga kiritilgan o'zgarishlarga ko'ra tadbirkorlik subyektlarining ustav fondini kamaytirish to'g'risida qaror qabul qilinganda kreditorlarni yozma ravishda xabardor qilish ommaviy axborot vositalarida bu haqda e'lon berish talabi bekor qilindi